Yurtimizda maktabgacha ta'lim sohasida davlat-xususiy sheriklik tizimini rivojlantirib, nodavlat sektorining ulushini 75% ga yetkazish, maktabgacha ta'lim qamrovini esa 80% dan oshirish vazifasi qo'yilgan. Joylarda zamonaviy bolalar bog'chasi, davlat-xususiy sheriklik asosida bunyod etilgan ana shunday maskanlar soni ortib bormoqda. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida foydalanishga topshirilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Ta'lim tizimiga qaratilayotgan e'tibor tufayli endi chekka hududlarda ham mana bunday yoqimli taassurotlarga guvoh bo'lasiz. Bu Bo'stonliq tumani Bo'ston mahallasi hududida davlat xususiy sherikchiligi asosida bunyod etilgan yangi maktabgacha ta'lim maskani qiyofasi. Bundan bir necha yillar muqaddam qarovsiz va tashlandiq bo'lib yotgan eski bolalar bog'chasi o'rnida zamonaviy ko'rinishga ega bino qad rostladi. Bugun ko'zni quvnatadigan bu manzil 350 nafar o'g'il-qizni o'z bag'riga olishga muntazir. Ta'lim maskanining foydalanishga topshirilishi mahalla ahli ayniqsa bolajonlar uchun bayramona tuhfa bo'ldi. Ramziy ochilish marosimidan so'ng mutasaddilar bu yerda bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishib chiqishdi. Xonalar kichkintoylarning qiziqishi va albatta davlat ta'lim standarti talablaridan kelib chiqqan holda jihozlangan. Turli ertak qahramonlari aks etgan mashg'ulotlar hududi, dam olish xonasi, sport hamda musiqa zali. Xullas bu yerda bolajonlarning vaqti mazmunli o'tishi, hayotiy ko'nikmalarini mustaqil o'zlashtirishi eng muhimi. Sifatli boshlang'ich ta'lim olish uchun barcha sharoitlar muhayyo. Bu obyekt oldin tashlandiq ahvolda bo'lgan, uni nol qiymatda olib, mana shu 8 milliard investitsiya kiritib, mana zamonaviy bog'chaga faoliyatiga olib kelindi. Mana hozirgi kunda tumanimizda 11900 ta bog'cha yoshidagi bolalarimiz mavjud bo'lsa, bugungi kunda ularni 49% qamrab olingan. Mana yil oxirigacha yana 20 ta shunaqa loyihamiz bor, shundan ikkitasi yana davlat xususiy sherikchiligi asosida, uchtasi bu davlat tomonidan investitsiya dasturi asosida amalga oshirilayotgan loyihalar, qolgan 14-tasi bu oilaviy bog'chalar hisoblanadi. Agar shuni biz yil oxirigacha yakuniga yetkazsak, tumanimizda shu maktabgacha ta'limni bolalarni qamrab olish foiz darajasi 67%ga yetadi. Bu albatta o'z o'rinda bu yetarli emas. Biz keyingi yillarda ham shu maktabgacha ta'lim muassasalarini ko'paytirish bo'yicha faoliyatimizni davom ettiramiz. Ta'lim maskanining ochilish marosimida ishtirok etgan mahalla ahli va ota-onalar bu yerda yaratilgan sharoit va e'tibordan mamnun. Qizim keladi, hozir bu bog'chaga. Ikkinchi farzandim bilan uydaman. Menga ham juda ham qulay. Ertalab 8 ga kirgizib yoramiz, kechki payt 6 gacha. Bemalol hamda shanba kunlari uyda bemalol boshqa ishlarimni ham qila olaman. Keyin Telegram kanallarida bizga tashab turishadi, bolalarni nima qilishayotganligini. Ko'ngil xotirjam, ham uyimizdan to'g'risida qarab ko'rib turamiz. Bu bog'cha ochilganiga juda ham biz xursandmiz. Yangi faoliyat boshlagan ushbu ta'lim maskani bu davlatimiz tomonidan kelajagimizga qaratilgan g'amxo'rlik va e'tiborning yana bir namunasidir.